Qahraton qish o'z o'rnini go'zal bahorga bo'shatib berishi tabiatda yangi bir davrni boshlanishini anglatadi. Bahor esa faqat tabiatni yangilabgina qolmay, balki odamlarning ruhiyatini ham yangilaydi. Ularni hayotga va bayramlarga to'ldiradi. Bu yilgi bahor bizni yana bir muhim bayramlarga olib keldi, ya'ni Onajonlar bayramiga. Shu munosabat bilan To'rtko'l tumanidagi 9-sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida tadbir bo'lib o'tdi. Tashkilotning pedagogik jamoasi va direktor o'rinbosari Dilfuza Mingliboyeva boshchiligida katta va tayyorlov guruhi bolajonlar bilan bayram yuksak saviyada o'tkazildi. Jajji bolajonlar o'zlarining sho'x-sho'x kuy-qo'shiqlari bilan bayramga yanada quvonch bag'ishladilar. Har bir bolajon o'zining qiziqarli va ijodiy chiqishlari bilan tomoshabinlarni zavqlantirdi. Ularning yorqin yuzlari va chiroyli ifodalari bayramning mazmunini yanada chuqurlashtirdi. Farishtalar yog'iladi yuzingizdan. Arimasin quvonch endi o'zbek momo, yursang oftob ergashadi izingizdan. Oftob bo'lib nur soch endi o'zbek momo, to'kilmasin sochingdagi bitta tolang. Omon bo'lsin dashtu dalang. Dehqon bolang, cho'pon bolang, sulton bolang. Kel, duoga qo'l och endi o'zbek momo. O'tkazilgan bu tadbir nafaqat onajonlarni hurmat qilish, balki yosh avlodga ham bu qadriyatlarni singdirish uchun imkoniyat yaratdi.